Nega nolib yashaysan, berganiga shukr qil. Ko'zing yorug' dunyoni ko'rganiga shukr qil deymiz. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Oydin hayot live dasturining aziz muxlislari. Assalomu alaykum azizlar. Oydin hayot live dasturi bugun ham xonadoningiz mehmoni. Yaxshi kayfiyatda dasturimizni boshlaymiz, Oxinjon. Albatta. Demak, bugun 17-fevral juma kuni. Bugun ham sizlarga rang-barang foydali sahifalarni hozirlab qo'yganmiz. Albatta. Va shu bilan birga bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali ham kuzatish imkoniyatiga egasiz azizlar Instagram, Facebook, Telegram orqali ham o'z fikr va mulohazalaringizni yozib yuborishingiz mumkin. To'ppa-to'g'ri. Chehrona, tabriklayman. Ancha bo'ldi efirga chiqmaganingizga. Tomoshabinlar ham menimcha sog'indi. Biz ham sog'indik. Demak, yaxshi kayfiyatda biz dasturlarimizni to'g'rirog'i sahifalarimizdan o'zini tanishtirib o'tamiz. İlk sahifamiz sport maydonchasida boshlanadi. 35 daqiqa salomatlik klubi murabbiyi Aynura Yirijeva salomatligimiz uchun foydali bo'lgan mashqlarni tavsiya etadilar, o'rgatadilar, qiziqarli ma'lumotlar beradilar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush qoldingiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Demak, ichaklar mikroflorasini muvozanati salomatlik uchun qanchalik muhim va u nimalarga bog'liq? Bu haqda integrativ va preventiv pediatr Jahona Xabirova mulohazalarini tinglaymiz. Assalomu alaykum Jahona, xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Va bugun dasturimizda opa-singillar ishtirok etishyapti. Ulardan biri futbloger Shahnoza Sobirova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Assalomu alaykum. Bu juda ham yaxshi Oxinjon. Va yana Lady Di Boutique liboslar do'koni asoschisi, liboslar bo'yicha imij maslahatchi Dilnoza Sobirova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Jamiyatda faol insonlarni taklif etganmiz. Ular sizlar uchun foydali, kerakli ma'lumotlar demak, tavsiya etadilar. Biz dasturimizni boshlaymiz. Hozir navbat e'lonlarga. Ana undan so'ng dasturimiz asosiy qismi boshlanadi. Uzoqlashmanglar, zo'r bo'ladi. E'lonlar. Azizlar, siz O'zbekiston telekanalida Oydin hayot live dasturini tomosha qilyapsiz. Biz esa oshxonadamiz. Oshxonadamiz, Shahnozaxon. Xush kelibsiz. Avvalambor assalomu alaykum Oydin hayot live ko'rsatuv ijodkorlari hamda muxlislari. Ko'rsatuvga taklif qilganingizdan juda ham xursand bo'ldim. Kelganingiz uchun rahmat. Biz ham juda ham xursandmiz. Nimalarni tayyorlashni boshladingiz? Bugun tovuqli shnitsel hamda baqlajonli salat tayyorlab beraman. Yaxshi. Qancha vaqt ketadi buni tayyor bo'lish? Buni yarim soatda ikkalasini ham tayyorlab ko'rsataman. Demak, yarim soat yetadimi? Albatta. Bo'ldi. Demak, sizga yarim soat vaqt beramiz. Siz jarayonni boshlavering. Biz esa ketdik. Birinchi sahifani boshlaymiz, azizlar. Mehmonlarimizni tanishtirib o'taman. 35 daqiqa salomatlik klubi murabbiyi Aynura Yirijepova bo'ladilar. Ular bilan bugun klub a'zosi Zarina Husaynova birgalikda kelganlar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ko'rganimizdan xursandmiz. Aynuraxon, bugun biz uchun foydali bo'ladigan qanday mashqlarni ko'rsatib berasiz? Bugungi mavzuimiz bosh miya ichki bosimi bo'ladi. U o'zi alohida simptom hisoblanadi. Uning bosh miya bosh ichki bosimi o'zi bosh miya atrofidagi suyuqlik ko'paygani yoki orqa miya suyuqlik aylanuvi buzilgani hisoblanadi. Simptomlari bosh og'rig'i, pastga boshni ko'p qaratib tura olmaslik, ko'z oldi tuman bo'lishi, mo'tlashishi, bosh aylanishi, ko'ngil aylanishi o'shalar hisoblanadi. Aynura, bilasizmi, uzr Oxinjon? Bemalol. Aynan mana shu qon bosimi yuqori bo'lgan insonlar ko'proq mashq qilishdan qo'rqishadi. Da. Nega aynan ularda bunaqa holat bo'ladi? Nimaga desangiz, bosh aylanadi tez. Bosh og'rig'i bo'lgani uchun odam yomon uxlaydi. Uxlash buziladi. Va o'zini yomon his qiladi, qo'yni aynigani uchun tez charchashadi. O'shancha odam qo'rqadi. Bu odatiy hol. Lekin ular bemalol mashq qilsa bo'ladi. Bemalol mashq qilishi mumkin, faqat o'zi o'sha kasalligini bilib, yaxshi mutaxassisga dori vositalari bilan birga olib ketish kerak. Murojaat qilish kerak. Aynora, bir narsani alohida ta'kidlashimiz kerakki, bu bosh miya ichki bosimi, ya'ni hozir yanada tushunarli bo'lishi uchun mumkin cherepnoy davleniye deymiz. Xalqimiz shunaqasi ko'proq tushunish yaxshi bo'ladi. Xo'p, mana shu holatda qanday mashqlar bajariladi va bu nimalarga yordam beradi? Birinchi bo'lib bosh miya suyuqligini kamaytirish kerak. Nimaga desangiz, suyuqlik bosadi bosh miyani, o'shani hisobiga bosh og'rishi, bosh aylanishi boshlanadi. O'shaning uchun o'sha suyuqlikni kamaytirish kerak. Bosh miya atrofida qon aylanishini yaxshilash kerak. И o'sha bilan birga odam o'zini yaxshi his qiladi, yashash osonroq bo'ladi. Xo'p, Zarina, nimaga kelgansiz klubimizga? Shunaqangi muammolar bo'lganmi sizda, Zarina?
Albatta. Assalomu alaykum yana bir marta. Men 2 yil avval juda qattiq bosh og'rig'i bilan shifokor ko'rigiga murojaat qildim. Tashxislar natijasi menda meningit tashxisi qo'yildi. Va shu tashxis asorati bosh miya ichki bosimi. Infeksiyani to'xtatuvchi preparatlar, dori vositalari bilan birga menga bosh vrachim Milon sog'lomlashtirish klubini tavsiya qildilar. Demak, Aynurani. Bu yerda men badan tarbiya mashg'ulotlari bilan shug'ullanib va o'zimni hozirda juda yaxshi his etyapman. Qancha paytda natijani his qildingiz? Natijani 3 va 4 oy davomida his etdim. Qoyil, hozir hech qanday bosh og'rig'i sizni bezovta qilmaydi? Yo'q, bosh og'rig'i, menda uyqusizlik va ko'proq lanchlik, ko'ngil aynishi va ko'proq asabiylik bor edi. Asabiylik. Ular yo'qoldi hozir. Ular yo'qoldi. Aynan, aynan mana shu ichki bosh miya ichki bosimi oshganda endi ko'pchilik bosh og'rig'i kelganda hech qanaqa ko'ngilga hech narsa sig'maydi, ayniqsa mashq bajarishga qo'rqadi ham, bajarmaydi ham. Hozir biz qiziqyapmiz. Qanaqa bo'ladi bu holatdagi mashqlar? Agar uy holatida bo'lsa, birinchi bo'lib o'sha bosimni kamaytirish kerak. U badan tarbiya. Badan tarbiya. Badan tarbiya birinchidan, ikkinchidan ko'proq nafas olish kerak. Kislorod bo'lsa, bosh miyada qon aylanishi yaxshilanadi. Toza havoda bo'lish. Toza havoda, da, uxlashdan oldin deta 1 soat, 1,5 soat ko'chada aylanib kelish i uyquni yaxshilaydi. O'sha bilan birga ko'p suv ichishi qon suyultiradi, yaxshi aylanish bo'ladi. I o'shan bilan o'zini o'zi uqalash mashqlari bor. Uy sharoitida hozir ko'rsatib beraman. Uxlovimiz bor, uxlovni olamiz. Amaliy qism ham qiziq bo'lgan, keling. Uxlovni olgan holda boshimizning pastki qismiga qo'yib pastga qaratib, uxlov bilan yurib kelamiz. Va aylantiramiz. O'sha bilan birga bosh miyada qon aylanishini va suyuqlikning pastga tushishini olib keladi bu. Ajoyib. Tak. I yana bitta mashqimiz bor. Buni bosh aylanmasligi uchun ko'zimizni yumamiz. Tekis turamiz oyoq yelka kengligida. Oyoq yelka kengligida go'dan tekis ushab, ko'z yumgan holda chapga va o'ngga qaraymiz. Avval ko'rib olinglar. Xo'p, qana bajarilyapti. Ko'proq aylantirib bosh aylanish. Yengil, unaqa yengil, keskin harakat qilish mumkin emas. Nimaga desiz, tomir bosilishi mumkin. O'shaning uchun yengil harakat qilib, sekin bosh aylanmaslik uchun ko'z yumib olamiz. Demak, bosh aylanishini oldini oladi. Bosh oldini oladi. Agar bosh aylanishi davom etsa, o'tirgan holda bajarish mumkin. Demak, o'tirib ham bajarish mumkin. O'tirib bemalol uyda, uy sharoitida bajarish mumkin. Ko'zni yumsa bosh aylanmaydimi yoki yiqilib qolish nimalari kuzatilmaydimi? O'shaning uchun o'tirib olinglar. O'tirib qilsa bo'ladi. Bemalol o'tirgan holda uyda bemalol o'zi qilib. Yosh katta insonlarimiz ham bemalol bajarish mumkin-a? Da, albatta. Yaxshi. Yosh farqi yo'q. Keng. Yoshning farqi yo'q. O'sha bilan birga qo'l bosh orqasida o'tirgan holda oyoqni yelka kengligida qo'yamiz. Shu bilan birga biz chapga va o'ngga egilamiz. Bu umurtqa pog'onasini qon aylanishini yaxshilaydi. Shu bilan birga bosh miyada suyuqlikni pastga tushadi va qon aylanishi yaxshi bo'ladi. Bosh aylanmasligi uchun o'tirgan holda bajarish kerak. O'sha yaqinda bir radiolog shifokor bilan suhbatda bo'lganda o'sha bosh miyadagi suyuqlik umurtqada aylanadi deb aytgandida. Hozir siz yaxshi tushuntirdingiz, men yanada menga tushunarli bo'lyapti. Bosh miya suyuqligi u umurtqa pog'onasidagi miya bilan birga o'sha aylanishi buzilgan holda suyuqlik ko'payib bosh miyaga bosim keladi. Tushunarli. Yaxshi. Demak, 7 yoshdan 70 yoshgacha bajarish mumkin bu mashqni. 90 yoshgacha ham. 90 yoshgacha. Bemalol. 70 yoshgacha. Xo'p, keyingisi. Tak, keyingisi uje yotgan holda. Yotgan holda tizzalarimizni qo'limiz bilan ushlaymiz. Umurtqa pog'onani bo'sh qo'yib, o'zimizni bo'sh qo'yamiz. Chuqur nafas olamiz. In nafas chiqarganimizda boshimizni tizzamizga tortamiz. Demak, nafas olganda yotamiz va chiqarayotganda nafas olganda yotamiz, in nafas chiqarganda boshimizni tizzaga ko'taramiz. Ko'taramiz. Tushunarli. Bu birinchidan, nimaga oyog'imizni ushlaymiz?
o'zimizni ushlab turish uchun bosh aylangan hisobiga odam o'zini muvozanatini yo'qotishi mumkin. Va bosh bilan keskin harakat qilish mumkin emas. Bu necha qayta bajariladi? Qaytarish o'zi 15 martadan 3 marta qaytarsa bo'ladi. Xo'p. 15 martadan 3 qayta. 3 qaytarishda. Yaxshi. Tushunarli. Xo'p. Keyingi mashq. Bo'ladimi? Yaxshi. Bu uy sharoitida o'sha bosh miya ichki bosimini pasaytirish uchun. Aha. Bizani sog'lomlashtirish klubida o'zi hamma trenajyorlar o'tirgan holda bajariladi. Keskin bosh bilan harakati yo'q. Bosh egilishi yo'q. O'shaning uchun bemalol shu chirpni davleniya bilan bizga murojaat qilishsa, bemalol bizda shug'ullanishlari mumkin. Ularni demak, sog'lig'iga qarab, muammolariga qarab mashqlar ko'rsatib. Albatta. Ko'rsatib berasiz va bajarishiga ruxsat berasiz. Hech qanaqa ziyoni yo'q. Angur aytingchi, necha yildan beri aynan bu soha bilan shug'ullanyapsiz? 6 yil. 6 yil. Ha, demak, ularning tajribalari katta. Yaxshi. Demak, bu o'sha faqatgina uy sharoitida tavsiya etilgan mashqlar. Uy sharoitida tavsiya etilgan mashqlar. Endi qolgan asosiy mashqlar endi o'zingiz bilan bo'lish kerak. O'sha qolgan asosiy mashqlarda u boshni egilmasligi, o'shani nima nazoratga olsa bo'ldi. Qolganlarini o'tirgan holda bemalol hamma mashqlarni bajarish mumkin. Bu juda ham yaxshi ma'lumot bo'ldi. Albatta, Aynora, endi biz jonli efirdamiz. Tomoshabinlar savol bilan bizga murojaat qilishadi, biz sizga yetkazamiz. Qiziqyapti, men ham qiziqdim shu narsaga. Klubni nomi nima uchun 35 daqiqa deb nomlangan deb tomoshabinlar qiziqyapti. Shaxsan o'zim ham. Nega bunaqa nomlagansiz? Nimaga desiz? Nega 36 daqiqa emas? Nega 40 emas? Nimaga desiz? Bizda hamma mashg'ulot 35 daqiqani egallaydi. Aha. Biz vaqt bo'yicha ishlaymiz. Har birta trenajyorlarimiz 1 minutdan 30 sekund dam o'rtasida. Aha. O'shaning uchun 35 daqiqa ikkita aylanib o'tasiz. 35 daqiqa vaqtingiz ajratiladi. Umumiy mashqlar. Umumiy mashqlar. Vaqti 35 daqiqa. 35 daqiqa. Ha, undan ko'p bo'lsa yoki kam bo'lsa nima bo'ladi? Zarari yo'q. Zarari yo'qmi? Zarari yo'q, lekin 35 daqiqa oddiy zaldagi 1.5 soat vaqtini foydasini egallaydi. Foydasiga teng demak. Foydasiga teng. Bu bir optimal vaqt, to'g'ri tanlangan, har tomonlama hisob-kitob qilingan. Juda yaxshi. Aynora, rahmat sizga. Zarina, sizga ham rahmat. Foydali tavsiyalar bo'ldi, maroqli suhbat bo'ldi va qadrli teletomoshabinlar, mabodo aynan mana shu yo'nalishda Aynoraga murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, biz Instagram manzillarini qoldirdik. Bemalol ularga murojaat qilishingiz mumkin. Shunda yordam berasiz Aynora. Har bir kasallik bilan murojaat qilishsa bo'ladi. Juda yaxshi. Aslida maqsadimiz ham shu. Juda yaxshi. Kun tilaklari ana endi Aynora, tomoshabinlarga marhamat. Sizga marhamat, kun tilaklari bo'lsa. Tak, hammaga sog'lik salomatlik eng birinchi. Yaxshi kayfiyat. Zarina, siz ham ayting kun tilaklarini. Trenerim Aynurani tilaklariga qo'shilaman. Hammaga sog'lik, yaxshi kayfiyat, maroqli hordiq. Rahmat, biz ham sizga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Siz doim omadlar yor bo'lsin. Rahmat, salomat. Bo'lganimizdan xursand bo'ldik. Yana kutib qolamiz Aynura, salomat. Aytar bizda qisqagina tanaffus, birozdan so'ng yana davom etamiz. Uzoqlashmang. Oydan hayot. Azizlar, Oydan hayot live dasturi o'z ishini davom ettiradi, yaxshi kayfiyatda. Albatta. Suhbatdoshimiz integrativ preventiv pediatr Jahona Xabirova bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yana bir Jahona. Kayfiyatlar qalay? Rahmat. Yaxshimi? Ana endi Jahona, mavzu yuzasidan suhbatlashdan oldin bir narsani tushuntirib bersangiz, shaxsan o'zimga ham qiziq. Integrativ preventiv pediatr kim o'zi? Oddiy pediatrdan farqi nimada? Integrativ preventiv pediatr bu yangicha yo'nalish bo'lib, bu inson organizmiga bir yaxlit ekosistema deb qarash, ya'ni integratsiya bu yaxlit degan ma'noni anglatadi. Preventiv degani bu oldindan ko'ra bilish, qaysi kasallik bilan bu odam yoki bola oldindan kasal bo'lish ehtimoli bor. Uni organizmini analizlar qilinadi. Oldinda masalan siz farzandingizni doim kasal paytida olib borasiz. Lekin hozirgi sog'lom vaqtda da Yevropada masalan olsak, ularda meditsina qimmat. Shuning uchun kasal bo'lish qimmat, lekin oldini olish
ancha arzonga tushadi. Endi bu sistema bize ham kirib kelgan va bizni farzandlarimizdan nafaqat kasal bo'lganida, balki kasal bo'lishidan avval kasal bo'lmasligi uchun profilaktika ishlarini olib boramiz. Ya'ni defitsitlarni to'ldiramiz, ehtimollarni inobatga olib, o'shanga yarasha turmush tarzini o'zgartiramiz. Yaxshi, tushunishimiz bo'yicha o'sha bolami, insonmi olganda kasal bo'lmasdan oldin turib sizni ko'ringizdan o'tadigan bo'lsa, ehtimoliy holatlarni oldini olib ogohlantiriladi. To'g'rimi? Tushunali. Jahon savol bersiz bering. Demak, sog'lom ichaklar haqida bugun suhbatlashamiz siz bilan Jahona. Avval ayting-chi, ichaklar mikroflorasini muvozanati qanday va u uchun qanchalik muhim inson uchun? Keling, men ichak mikrobiomi haqida tushuntirib beraman. Bundan bir necha yil, 50 yil avval bu so'z mikroflora ilk bor ishlatilgan bo'lib, flora asli bu o'simlik degan ma'noni anglatadi. Ammo olimlar izlanishlardan keyin kelib chiqish bir xulosaga kelishdiki, bu o'simlik emas. Unda trillionlab bakteriyalar yig'indisi, ya'ni bir katta-katta ekosistema. U bakteriyalar nafaqat bizga shunchaki yashamaydi, ular biz bilan simbioz holatda yashaydi. Ya'ni biz ularni boqamiz, ular bizga, ular bizga vitaminlar, biologik aktiv moddalar, signal molekulalar ishlab chiqaradi. Ya'ni ularni geni inson genidan ham ko'p. Ular hujayra jihatidan, son jihatidan ham ko'p. Demak, o'simlik emas, flora emas. Ha, o'simlik emas, balki bir ekosistema yaxlat. Agar massa jihatidan olsak, u bir organ, 1 kilogram massaga ega bo'lib, trillionlab bakteriya, ya'ni uni ko'rinmas organ desek ham bo'ladi. Bu yangicha qarash hisoblanadi va qanchalik inson o'sha mikrobiomini tug'ilgandan saqlab qolsak, shunchalik biz sog'lom bo'lamiz. Chunki ular bizga B guruh vitaminlarini aksariyat qismini ishlab chiqaradi. Demak, mikrobiomlar. Demak, hozir mikroflora demaymiz, mikrobiom deymiz. Yaxshi. Jahona, mana shu ichagimiz, mana shu oshqozon hazm sistemasi deymiz-ku, mana shu ichaklarni faoliyatini buzilmasligiga nimalar qilishimiz kerak va buzilishiga nimalar olib keladi? Eng birinchisi avvalo tabiiy tug'ruq yo'li bilan tug'ish, iloji boricha. Chunki inson farzand ona qornidan tushayotganda tug'ruq yo'llaridan o'zini o'sha tana yuzasiga turli xil foydali bakteriyalarni onadan olib o'tadi. Og'iz bo'shlig'iga o'tadi. U ichaklarga o'tib, o'sha yerda yashab qoladi. Bu birinchisi. Keyin farzandlarimizni maksimal darajada, ayniqsa 2 yoshgacha antibiotiklar bermasligimiz. Chunki antibiotiklar nafaqat yomon bakteriyalarni, balki yaxshi bakteriyalarni ham o'ldirib yuboradi. Shuning uchun biz maksimal darajada harakat qilishimiz kerak. Mana shu kritik oyna deyiladi. 2 yoshgacha bo'lgan muddatda bolalarga antibiotik bermaslikni harakat qilishimiz kerak. Undan tashqari foydali mahsulotlar. Mana bu yerdagi rasmni tabiiy qarasak, qanchalik mana bozorga tushsak ham qanchalik rang-barang o'simlik tabiiy mahsulotlar bor. Sabzavotlarni qanchalik xilma-xilligini yesak, har bitta masalan karam yesangiz alohida bakteriya hosil bo'ladi. Sabzi yesangiz alohida bakteriya, ya'ni qanchalik xilma-xilligimiz ko'p bo'lar ekan, shunchalik biz sog'lom bo'lamiz degani. Bundan tashqari omega baliq yog'i, mana bizani muhitimiz, regionimiz baliq yo'q, dengiz yo'q. Ammo buni hozirgi sharoitimizda aptekada sotadigan har xil batlardan omega 3 ayniqsa kerak bo'ladi. Bizga shuni ichish ichak mikroflorasini o'sishiga yordam beradi. Ya, umuman olganda bizda baliqdan muammo yo'q-u, agar mabodo hech topilmaydigan bo'lsa, albatta. Chunki bozorlarimiz hamma joy baliq ko'rsatmasin. Albatta. Yaxshi. Xo'p, keyingisi. Keyingisi yana bir qiziq faktni aytmoqchiman. Misol uchun farzandimiz 7 yoshga borib, har xil kasallik bilan chalindi. Misol uchun astma eng ko'p uchraydigan nafas yo'llaridagi muammolardan bittasi. Hozir olimlar izlanishlar natijasida shunday xulosaga kelishdi. Agar bola 2 yoshgacha antibiotiklar olsa yoki mikrobiomini ya'ni mikrobiomiga foydali mahsulotlar yemasa, ovqat ratsioni buzilishi, fast food yeyishi natijasida astmani ehtimoli 70%gacha ko'payadi. Hattoki mana hozir salomatlik haqida gapirganimizda
ozish, semirish haqida gapirdik. Hattoki mana shu ozish, semirish ham inson mikrobiomiga bog'liq. Bu qiziq bir nimani aytib beraman? Izlanishi bir semiz bu sichqonlarda qilingan, albatta. Semizlikka moyil sichqonlarni ichak mikrobiomini ozg'in sichqonlarga olib o'tkazishganida ular xuddi shunday ovqatlansa ham o'sha odatiy holatda ular semirib ketgan. Ya'ni hattoki mana shu ozib semirishimiz ichak mikrobiomimizga bog'liq. Tushunarli. Jahon endi o'zingizcha ham savol bordi. Marhamat. Sizni oldingizga ko'pchilik onalarimiz albatta farzandlarini olib kelishadi. Ular ko'p yo'l qo'yayotgan xato nimada deysiz? Muammo nimada deb o'ylaysiz o'sha? Eng ko'p xato bizi farzandimizni ko'krak suti bilan boqish. Hozir aksariyat onalarga oson bo'lib qolgan smes berish, ya'ni qo'shimcha ovqat berish. Eng yaxshisi ona suti, chunki ona suti orqali ham ona o'zini mikrobiomi bilan bo'lishadi farzandi bilan. Yana bir eng katta muammo antibiotiklarni o'z uy sharoitida doktor maslahatisiz, analiz qilinmasdan ichirish. Ya'ni antibiotiklar shunchaki shamollashni davolamaydi, balki ichaklarimizdagi bakteriyalarimizni o'limiga olib keladi. Ular tanlab o'tirmaydi, yaxshisini o'ldiramanmi, yomonini, ular hammasini o'ldiradi va natijada yaxshi, bizga kerakli, foydali bakteriyalar o'lish natijasida biz vitaminlar ishlab chiqara olmaydigan holatga kelamiz va defitsit holatga tushamiz. Ya'ni B guruh vitaminlar bizda defitsit holatga tushadi farzandlarda. Shorinda savol uyg'onadi, mana hozir juda ham ko'p, hattoki go'daklarga ham, 1 oylik, 2 oylik chaqaloqlarga ham antibiotik yozishadi va majbur bo'lamiz uni olishga. Mikrobiomiga qanchalik zarar yetkazib qo'yamiz va qancha vaqtda tiklash mumkin? Mana ba'zi holatlar bo'ladi, bermaslik iloji bo'lmaydigan. Bu to'g'ri, beramiz, lekin shuni kamaytirish, zararini kamaytirish uchun farzandlarimizga iloji boricha turli xil rangdagi meva va sabzavotlarni ko'p yedirishimiz kerak. Ayniqsa eng foydalidan yana bittasi kvashenna kapusta, nima deyiladi? Shu kvashenna kapusta yedirsak, ichida bakteriyalar ko'p bo'ladi va ular o'zi tabiiy ichida bijiqish natijasida bakteriyalar ko'payadi va inson organizmiga kirgandan keyin uni boqadi. O'sha ekosistemani ichidagi bakteriyalarni boqishiga, ya'ni ko'payishiga yordam beradi. Yaxshi. Jahona, hozir tomoshabinlarimizdan savol kelyapti. Bir ona xonim so'rayaptilarki, 3 yoshgacha bolamni kasal qilmay katta qildim va undan so'ng bog'chaga berdim. Har oy kasal bo'lyapti. Nima qilsam bo'ladi deb yordam so'rayapti. Har oy kasal bo'layotgan bo'lsalar, turli xil, ayniqsa masalan vitamin C ga boy mahsulotlar, bu malina, limon mahsulotlari yoki aptekadan vitamin C masalan erkin sotiladi. U vitamin, uni zarari yo'q. Uni doimiy ichirib tursalar, ayniqsa vitamin D ni miqdorini nazorat qilib, vitamin D ni vaqtida berib turilsa, juda ham immuniteti baland bo'ladi va kasallanish ehtimoli kamayadi. Yaxshi, tushunarli. Kuni kecha bir Telegram tarmoqlarimizga savol kelgan edi. Aynan mana shu ichaklar to'g'risida. Farzandim 3 yoshda, 3 yoshgacha uni qabziyat qiynagan, ichakda muammolari bo'lgan va doktorga olib borganimizda, shifokorni ko'rigida o'tganimizda payra tashxisi qo'yildi. Aytingchi, bu ichaklarni mikrobiomi bilan bog'liq kasallikmi deb savol yo'llatdilar. Payra kasalligi ichak mikrobiomi bilan bog'liq emas. U nasli genetik buzilish natijasida ichaklarni uzunligi bilan xarakterlanadigan kasallik. Aslida ichi hamma qatori masalan bir kunda emas, 2 kunda keladi, chunki ichaklardan o'tib o'sha axlat hosil bo'lguncha ko'p vaqt ketadi. Ya'ni ichaklarda axlat ushlanadi. Unday bemorlarga mana tavsiyam bo'lardi, o't pufagini stimullash kerak, ya'ni turib kabi, rediska kabi, yana o'simliklar, sabzavotlar kabi tabiiy mahsulotlar, tabiiy mahsulotlarni ko'proq yedirish. Masalan, oddiy bola bitta idishda yesa, u ikkita idishda yegani ma'qul, chunki kletchatka ko'payadi, natijada axlat tezroq yetib boradi, tezroq tushib ketishga harakat qiladi. Demak, payra bu ichaklarning uzunligi, shunday to'g'rimi? O'zini vazniga nisbatan, o'zini bo'yiga, vazniga odatiy holatdan, ya'ni odatiy normadan uzunroq degani. Bu mikrobiomga hech qanday ta'siri yo'q. Yo'q, mikrobiomga aslo ta'siri yo'q. Jahon, yana bir narsa, bir tanishimizda shunaqa narsa kuzatilganki, ichaklarda yemirilish
chirishmi, yeringa o'xshash yara hosil bo'lganda, endi u o'sha u ringga emaski birdan aniqlasa, uni operatsiya qilgandan keyin aniqlagan, shunaqa qorin bo'shlig'ida juda kuchli og'riq, og'riq his qilgan 2-3 kun davomida juda qiynalgan, keyin bilgan. Men aytmoqchi bo'lganimki, mana shunday holatga uchramaslik uchun nima qilish kerak va qanday omillar, qanday sabablar ichaklarda chirish, yemirilish shunga o'xshash yara hosil qiladi. Yara hosil bo'lish jarayoni nekroz deyiladi. Bu sabablardan bittasi aslida immunitet tanqisligi, ya'ni aslida 70% immunitetimizni biz ichak sistemamizga bog'liq. Ya'ni nima yesek, qanday turmush tarzi, vaqtida uxlashimizga ham, hatto ichak mikrobiomimizga ta'sir qiladi. Nekroz ham o'sha noto'g'ri ovqatlanish natijasida, juda ham achiq, juda ham sho'r ovqatlanish natijasida kelib chiqadi. Immunitet kurasha olmay qoladi. Ya'ni o'sha yerdagi bakteriyalar, boshqa patogen bakteriyalar tushganda kurashishga kuchi yetmaydi. Shuning uchun harakat qilamiz o'sha bor bakteriyalarimizni saqlab qolishga, chunki ular bizni himoya qilish vazifasini ham bajaradi. Kam suyuqlik ichishi. Kam suyuqlik. Yo'q, kam suyuqlik ichish unaqa sabab bo'lmaydi, ammo kam suyuqlik ichish organizmda toksinlar yig'ilib, chiqib ketmasligini, ushlanib qolishiga olib keladi. Yaxshi. Va umuman agar mana shu mavzu bo'yicha yana fikrlaringiz bo'lsa, taqdim etishingiz mumkin. Ya'ni ayta olmagan muhim gaplaringizni aytib o'tishingiz mumkin. Qadrli onalar, meni ko'rayotgan onalar, albatta farzandingizga harakat qilinglar. Brokoli, kabachok, kapusta kabi, karom kabi, rediska, sabzavotlarni yedirishga bitta berganingizda ko'pchilik onalar bitta beradi-da, yemayapti bolam deydi. Yo'q, hech qaysi bola bitta berganingizda yemaydi, u kamdan-kam holatda uchraydi. Ya'ni bu oilaviy ratsionni ichida bo'lishi kerak. Stolda ko'rsa bola nima qiladi? Masalan, sabzini to'g'rab qo'ysangiz, yemaydigan bola ham aylanib kelib yeydi. Ya'ni bu oilada o'zi muhit shunaqa sharoit bo'lishi kerak. Onani o'zi yeyish kerak. O'zi yeyish kerak. Ha, o'zingizlar yemasangizlar farzandingizlar ham yemaydi. To'g'ri. Qancha sog'lom ona, sog'lom bola degan. Rahmat Jahona, salomat bo'ling. Sizga rivoj tilaymiz. Rahmat. Yaxshi suhbat bo'ldi, ayniqsa tomoshabinlar uchun foydali bo'ldi degan umiddamiz. Sizga ham juda ham foydali bo'ldi Jahona. Rahmat kelganingiz uchun. Yana studiyamizda kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Tashakkur. Azizlar, hozir bizda e'lonlar vaqti. Birozdan so'ng davom etamiz. Uzoqlashmaylik, ayniqsa ayollarimiz uchun foydali tavsiyalar bo'ladi. Uzoqlashmaylik e'lonlar. Dasturimiz davom etadi azizlar. Demak, suhbatdoshimiz Lady D Boutique liboslar do'koni asoschisi, liboslar bo'yicha imij maslahatchi Dilnoza Sobirova. Assalomu alaykum Dilnoza. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat. Dilnoza xonim, mana kunlar ham sey boshlaydi. O'zingizga ma'lum, biz nafaqat ayollar ob-havoga qarab kiyinamiz, balki zamonga ham mos kiyinishga harakat qilamiz. Aytingchi, zamonaviy liboslar haqida bugun suhbatlashsak, keling. Va bugungi zamonaviy liboslar qanday liboslar? Bugun mana asosan biz bahor fasliga mos tarzda o'zimizni liboslarimizni olib chiqdik. Zamonaviy liboslar bu asosan yorqin rangdagi hamda o'sha o'zimizning mijozlarimizga yarashadigan liboslarimiz hisoblanadi. Keling Dilnozaxon, ayollarga bugun eng yaxshi tavsiyalarimizni berib o'tamiz. Qanday liboslarni tanlagan ma'qul? Mana ko'rib turibman, hozir bu yerda juda ham chiroyli liboslar. Aynan bu yildagi urfdagi rang. Adashmasam, to'g'rimi? Ha, albatta. Bu libosimiz ham mana bahor fasliga mos tikilgan. Bu hamma ayollarimizga yarashadi. Asosan 25 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan ayollarimizga mos keladigan. Bu asosan qalingina ekan, yupqa emas. Bemalol kiysak bo'ladi hozirgi havolarda. Ha, albatta. Juda ham chiroyli. Davom etamiz. Bu kiyim ofislarga kiysam. Bemalol korxonalarda ishlaydigan qiz ayollarimizga, tadbirlarga ham bo'ladi. Buni asosan mana tugmachalari yaltiroq toshlardan o'zigacha qilingan, Swarovski toshlardan qilingan tugmachalari o'ziga ko'rk berib turibdi. Albatta, ana mana shu tugmachalar yorqinlik berib turibdi. O'zi rangi bo'lsa, cho'ntaklari ham o'zigacha tikilgan. Bu ham juda ham chiroyli. Yubkasining uzunligi ham menga juda ham yoqdi. Aynan fransuz uzunligida deyiladi. Bu ham juda ham chiroyli. Ana endi plashga o'tamiz. Mana qarang. Chiroyli liboslarni ko'ryapman. Bilasizmi Dilnozaxon, ko'zlarim qamashib ketyapti. Biz ayollarga nima kerak? Bitta chiroyli ko'ylak kerak. Energiyani qayerdan olasiz degan savolga mana shunday liboslarni ko'rsam energiya olaman, to'g'risi. Nafaqat men,
güzel ayol kızlarımız ham. Dilnozxon, keling endi mana shu plaj haqida gaplashdik. Aynan mavsumiy, bahor mavsumiga mos bo'lgan. Bahor mavsumiga mos plajlarimizdan bu. Ranglari ham hammaga ma'qul keladi. Keyin mana bu ishlangan nimalar ham duh portni ishlangan, o'ziga yarasha ko'rkamligi, qulayligi bilan ajralib turibdi. Hamda buni matosiga e'tibor berishimiz kerak. Bahorda suv o'tkazmaydigan. Suv o'tmaydi bunda. Yo'q, suv o'tkazmaydigan bo'lishi kerak. O'shanda qulay va odam o'zini yaxshi his qiladi. Bu rang o'ylamaki barchaga birdek yoqadi va bu baza rang hisoblanadi. Ya'ni har bir ayolni garderobida bo'lishi kerak bo'lgan rang va plash. Keling, ko'ylaklarga sekin-sekin o'tamiz. Mana bu yerda juda ham chiroyli ko'ylak ko'ryapman. Ayniqsa menga o'zimga juda ham yoqib qoldi. Bu ko'yligimiz ham bahor, bahorga moslangan. Buni asosan tadbirlarimizga bo'ladi va ofislarga, davlat tashkilotida ishlaydigan xotin-qizlarimiz kiyishi bo'ladi. Ana holatda dasturni olib borish uchun ham tanlasam bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Juda ham chiroyli. Oqqa va qorasi bor ekan. Buni oq va qora rangdagi turlari bor. Juda ham chiroyli Shahnozaxon. Juda ham ko'rib turibman, mana bu libos ham o'zgacha, rangi ham. Bu libosimiz ham asosan to'y hashamlarga hamda tadbirlarga kiysa bo'ladigan liboslarimizdan hisoblanadi. Buni ham sifati hamda o'zini ko'rkamligi bilan o'zi ajralib turibdi. Buni kiygan har bir qizlarimiz juda ham go'zal bo'lib ketishadi, marhamat. Albatta. Keyingi mana koftichkamiz bu. Buni ham kunlik boradigan joylarga kiysa bo'ladi. Buni bunaqa shimlarimiz bilan moslab tuysak bo'ladi. Klassik shim bilan. Shimlarimiz bilan. Undan tashqari buni yana xuddi shu koftani boshqa shimlarimiz bilan ham uyg'unlashtirish. Bir-biriga uyg'unlashtirish juda ham chiroyli kostyum hosil bo'ldi. Bunaqa moviy rang bilan ham uyg'unlashtirsak bo'ladi. Juda ham chiroyli. Mana ko'rib turgan bo'lsangiz azizlar, juda ham chiroyli rang tanladilar. Ana endi mana bu libos meni juda ham o'ziga tortdi. Qora bo'lsa-da qanaqadir juda ham parparlari bilan bu mijozlarimizni yuragidan urgan liboslarimizdan hisoblanadi ko'ylagimiz. Bu o'zini valonlari bilan, o'zini chiroyliligi bilan ajralib turibdi. Buni asosan to'y hashamlarga hamda maxsus tadbirlarga kiysa bo'ladi. Juda ham kalta ham emas, uzun ham emas. Demak, oldi biroz kaltaroq, to'g'rimi? Oldi sal kalta, orqasi uzunroq. Juda ham chiroyli, juda ham go'zal liboslar. Endi yorqin rang. Adashmasam, Dilnozaxon 2023 va 24 yillarda pushti ranglar urfga kiradi deyishgan. Albatta. Bu rangimiz pushti rang jaketimiz. Bu ham ofisni variant hisoblanadi. Ofislarda hamda davlat tashkilotida ishlaydigan bemalol kiyib borish mumkin ayol qizlarimiz. Buni mana bu shim bilan ham moslasak bo'ladi. Uyg'unlashtirish mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham go'zal. Dilnozaxon, imij maslahatchi sifatida menga qaysi rang ko'proq tushadi, nima deb o'ylaysiz? Qaysi rang ko'proq menga yarashadi? Sizga hamma ranglar yarashadi. Masalan, hamma yorqin ranglarni sizga chiqsa bo'ladi. Qanday libos qanday libos tavsiya qilasiz ko'proq? Masalan, menga qora yoqyapti, lekin yaqinlarim aytishadiki, qora rang seni birozgina bo'g'adi, qora libos kiyma deyishadi. Lekin o'zimga juda mana shu libos yoqdi. Sizga yarashadi. Sababi rangingiz yorqin tushadi, rangingizga bemalol. Va mana bu mana shunaqa ranglar qilgan bo'lardi. Marhamat, qaysin? Mana shu ko'ylakni ham sizga oqini bo'lardimi? Juda ham yarashadi sizga. Endi hozir bu yerda kiyib ko'rishning iloji yo'q, lekin rangi menimcha juda ham oqartirib yubordimi? Menimcha juda ham yarashdi, to'g'rimi? Oq rang hammaga yarashadi va mana bu rangni kiyishga doim qo'rqqanman, Dilnozaxon. Aynan mana shu rangdagi libosni hech ham kiya olmayman. Chunki bir imij maslahatchi tavsiya qilgandilar, iliq rangdagi liboslarni kiymang, sizga yarashmaydi va juda ham yorqin ham kiyib yuborishga qo'rqaman negadir. Oxiridagini oling. Mana bumi? Mana shuni ko'rsatmadik. Ko'rsatmadingizmi buni? Yo'q, hali. Mana endi ko'rsatayman. Mana shu rang sizga yarashadi. Ham bahor kelyapti, har tomonlama sizga tushadi mana shu. Nima deysizlar? Studiyadagilar to'g'ri aytdimmi? Manimcha to'g'ri. Albatta kiyib ko'rish kerak, to'g'rimi Dilnozaxon? Har bir libos tanlayotganda kiyib ko'rib. Masalan, o'sha libos yarashmagan bo'lsa, masalan, o'zi xohlamayotgan bo'lsa, qanday tavsiya berasiz? Menda shu mijozlarim kelganda bu menga yarashmaydi deyishsa ham
Agar yarashganini ko'rib turibsiz, lekin mijozning o'ziga uncha xush kelmayapti. U 5 yilkada turganida baribir bilib bo'lmaydi. O'shaning uchun birinchi kiyib ko'rishlarini tavsiya qilaman. Keyin kiyib ko'rishgandan keyin ular уже o'zlarini boshqacha his qilishadi. Boshqacha nimada ko'rib. Hozir men ham o'ylayapman-da, aynan mana shu libosni kiyib ko'rsam, menimcha o'zigacha stil yaratilsa kerak. Rangini albatta ko'rish kerak, to'g'rimi? Chunki doim qo'rqqanman mana shunday rangdagi liboslarni kiyishga. Kiyib ko'rishni taklif qilgan bo'lardim. Albatta kiyib ko'rasiz sizga. Chexona, bundan ko'p uzr suhbatingizlarni bo'layapman. Shu orqada turgan kiyimlarga ham. Ha, albatta. Sport yo'nalishidagi kiyimlar. Shu liboslar haqida ham gaplashmoqchi edim. Bu urfdagi jinsi shimbat. Jinsi liboslarimiz hech qachon urfdan chiqmaydi. Har doim buni har kunlikda kiysa bo'ladigan liboslarimizdan hisoblanadi. Va hozirgi urfda bo'lgan, ya'ni shimlari ozgina keng va ustida shunaqa kurtkalari bor libosimiz. Hammaga ma'qul keladigan liboslarimizdan hisoblanadi bu ham. Bilmasxon, bilasizmi? Biroz vazni bor qizlar uyaladi mana shunday holatda kiyishga. Demak, buni o'ziga boshqacha qilib ham kiyish mumkin yoki uzunroq kostyum bilan ham kiyish mumkin, to'g'rimi? Ha, keyin bahor faslida masalan, ertalabdan salqin, kunduz kuni isib ketadi. O'shanaqa kunlarda masalan, kurtkasini yechib bemalol futbolkasi bilan shimni kiyirsa bo'ladi. Tushunarli. Demak, pushti rangdagi libosimiz ham, pushti rangdagi libosimiz ham bahor fasliga mo'ljallangan. Buni ham uchtalik deymiz buni. Ichida futbolkasi, shimi va ustida shunaqa kardiganlari bor. Buni ham shu bahor faslida ertalab salqin bo'lgani uchun kunduz kuni yechib qo'yib, bemalol futbolkalarda shimlari bilan yurishsa bo'ladi. Keling, Dilnozaxon bir sinab ko'ramiz. Qaysi rang menga ko'proq yarashishini ko'ramiz. Pushti rangmi yoki mana bu iliq rangmi? Keling, kiyib ko'ramiz. Agar yo'q demasangiz, bilmasam. Chunki hurmatli tomoshabinlarimiz ham ko'rish kerak. Har bir ayolni garderobida bo'lish kerak dedik. Ana endi bu qanday uslubda chiroyli turadimi? Buni sinab ko'ramiz. Keyinchi. Albatta. Ichlari ham juda ham chiroyli ekan. Demak, bu meni hozir razveraman. Razveramiz. Oldalarini bemalol taqib qo'yib, oyoqlarini taqmasa ham bo'ladi. Taqmasa ochib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana hurmatli teletomoshabinlar, haqiqatan juda ham chiroyli. Juda ham ayollar aytganimdek, nimadan energiya oladi? Chiroyli liboslar. Hozirgi ob-havoga, mavsumga mos, to'g'rimi? Ha, juda ham mos. Birozdan keyin ham kiysa bo'ladi. Chexona yarashdi men sizga, bitta so'z bilan aytishim mumkin, yarashdi. Buni menimcha ko'p kiyim rangdagi kiyimlar bilan tushaveradi. Har xil qora deymizmi, oq deymizmi, bemalol tushaveradi. Albatta, ko'ylaklar bilan ham, shimlar bilan ham kiyishda bo'ladi. Bemalol. Har qanday rangdagi insonlarga ham bemalol tushaveradi, to'g'rimi? Ha, ochiveradi. Qorachidan kelgan, och rangdagi hammaga. Xo'p. Dinozofa Chexona, endi bozor aylanib yursang ham, do'kon aylanib yursang ham charchaymizda, oxiri qornimiz ochadi. Shunday ekan, bizda mana oshxonamizda Shahnoza opam chiroyli taomlarni tayyorlab qo'ydilar. Men ham ko'p yordam berdim. Kelinglar qani bir bahor yeyaylik. Azizlar, Shahnozaxon, Dildozaxon opa singillar. Hali biz anonsni aytib o'tdik, opa singil. Yechmang. Nega? Zo'r turibdi. Ha, yechib qo'ydingiz, mayli, keling. Yo'q, mayli, men pushti kostyumni ham kiyib ko'rmoqchi edim, agar. Yo'q, keyin kiyasiz. Keling, vaqtimiz yetmaydi. Chexona. Chunki bu yerda ovqatlarimiz tayyor. Oshxona sabrsizlik bilan kutyapti. Ovqatlar bizni kutyapti. Mana biz oshxonadamiz azizlar, qarang, bir-biridan chiroyli bo'lgan taomlar tayyor. Shaharga charchab qolmadingizmi? Yo'q, rahmat. Dilnozaxon opa singilsiz. Juda ham xursand bo'ldim opa singillar bilan tanishganimdan. To'g'risini aytsam, Shahnozaxon qancha vaqt ketdi? Juda ham kam vaqtlar ichida shunaqa go'zallik yaratildi. Nimalar tayyor? Men yordam berdim-da, Shahnozaxon. Yordam berdingiz, ko'rdim. Bizga ham yordam berdingiz. Albatta. Shahnozaxon, nimalar tayyorladingiz? Bu yerda baqlajonli salat bor, hamda salat vitaminchik bor, hamda bu yerda tovuqli shnitsel ustiga qaymoqli sirli sous bilan podacha qilamiz. Hamda garniriga guruch. Yaxshi. Endi quyib turing, bezab turing. Hozir bezash ishlari ketyapti-da, Chexona. Ya'ni yakuniy bosqichlar. Mana shu nima dedingiz? Qaymoqli sirli sous, ichida chesnogi ham bor, hamda tabasko sousi bor. Ha, bo'ldi. O'sha tayyorlanishini so'ramoqchi edim. Azgina achchiq maza beradi. Tayyorlanadi. Yaxshi. Bu ovqatga yanada bir xushta'm bo'lib yeyilishiga albatta yaxshi, qulay bo'ladi, menimcha. Albatta. Sousi bilan bu вообще boshqacha ta'm bo'ladi. Shahnozaxon, bizni kuzatib turgan opa singillarimiz bari retseptini so'rashadi. Telegram tarmoqlarimizga ham yozishadi, nima tayyorladilar, qanday mahsulotlarni ishlatdilar, maslahatlar bo'ldilar deng. Keling, salat haqida ma'lumot bersangiz, nimalardan foydalandingiz?
Salatimizga baqlajon, iceberg karomi, pomidor cherri, go'sht, rukola hamda lola rosa va sousiga aroyda sousini ishlatdim. Yana bor. Azgina qo'yvaring. Va tovuqni pishirilishi qanaqa bo'ldi? Shuni ham aytib o'ting. Menimcha operatorlarimiz ko'rsatib turdi-yu, mayli shunday tushuntirib bering, mayli. Tovuqni ziravorlar bilan hamda tuz bilan marinovka qilib, uni 2 soatga marinovka qilib qo'yamiz. Hamda oldin unga, tuxumga va panirovochni suxariga botirib, qizigan yog'da ikkita tarafini qizartirib olamiz. Hamda ustiga qaymoqli sirli sous bilan bezatamiz. Qanday ziravorlardan foydalandingiz? Aynan tovuq pishirishda. Qora murch, qizil paprika shirinidan. Asnavni. Necha daqiqada pishdi bu? Har bir tarafı 4 minutdan ushlanadi. 4 daqiqada pishadi demak. 4 daqiqadan opshi 8 daqiqada pishadi. O'sha marinovka qilingan holatida qancha turish kerak? Kamida 2 soat turish kerak. Demak 2 soat oldin tayyorlab qo'yamiz va tez pishirib olamiz. Shahnozaxon, bilamiz siz mana futbol o'ynaysiz, lekin asl kasbingiz boshqa. Asl kasbingiz nima? Aslida Toshkent to'qimachilik va yengil sanoatida dizaynerlik fakultetida o'qiganman. Hayır. Yoshligimdan tikuvchilik hamda pazandachilik men uchun bir xil o'rinda turadi. Birini biridan ustun ko'rolmayman, chunki ikkita kasbimdan ham o'zim zavq olaman, energiya olaman, ilhomlanib ishlayman. O'shaning uchun ikkita kasbim ham menga bir xil o'rinda turadi. Yaxshi, bu mana shu tayyorlangan ovqatimiz bu o'zingizning retseptingizmi yoki o'rganganingizmi? Ustozlarimdan o'rganganim. O'zim retsept, o'zimni ham anaqalarimni qo'shaman. Sirlaringizni boyitganingizni retseptni. Yaxshi. Salat haqida aytib o'tdingizmi tayyorlanish ketma-ketligi? Baqlajonimizni kraxmalda botirib, yog'da qovurib olamiz. Baqlajonimiz qizarib ketishi kerak emas, oqroq bo'lib turish kerak. Dilnozaxon, sizga uzr. Bemalol, bechaxon. Bugun sizga, hamma shuni sizga bemalol. Shahnozaxon pishirgan taomlar yoqadi. Albatta, menga juda ham yoqadi, chunki singlim mehr berib, maromiga yetkazib, har bir taomni juda ham chiroyli tayyorlaydi. Qaysi taom yoqadi? Qaysi tayyorlab bergan taomi va salat? Qaysi taomni ko'proq tayyorlaydilar? Hamma taomlari yoqadi menga. Hammasi? Hammasi. O'zingiz qaysi taomni yaxshi ko'rasiz? Men o'zim qozon kabobni yaxshi ko'raman. Qozon kabobni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Yo'q, yaxshi ko'rardim asosan qozon kabobni. Yaxshi. Siz demak, kuchli yog'li ovqatlarni yaxshi ko'rar ekansiz. Shunaqami? Maromiga yetkazib, maromiga yetkazib pishira olaman-da, o'shaning uchun yaxshi ko'raman. Ha, o'zingiz yaxshi ko'rib tayyorlay olaman. O'zingiz tayyorlagan qozon kabobni yeysiz, to'g'rimi? Yaxshi, men hozir so'ramoqchi edim, yo'q, chehron, uzr. Endi ruxsat berasiz. Va so'ramoqchi edim o'zingiz ham shunaqa ko'p taomlarni tayyorlashni bilasizmi? Masalan, mana singiz boshqa sohada bo'lsa ham, lekin mana shu blogerlikni joyiga qo'yapti, lekin mana ko'rib turib baho beryapti. Sizda ham shunaqa qobiliyat bormi demoqchi? Ha, albatta, hamma singimni o'zi tayyorlagan retseptlardan foydalanib, oilada tayyorlab, har doim foydalanib kelaman. O'z oilada necha kishilar kechirasizlar, oilaviy suhbat qilyapsiz? 3ta qizimiz. 3ta qiz. Undan keyin yana bitta singimiz bor. U singiz ham menimcha har xil universal bo'lsa kerak, ko'p kasb bilan bo'lsa kerak. U tilga ko'proq qiziqadi. IELTS'la olgan, arab tiliga hamda ingliz tiliga qiziqadi. Singiz otam? Dilafruz. Dilafruz. Dilafruz, Dilnoza, Shahnoza. Qoyil, opa singillar mana shu. O'g'il bola yo'q. O'g'il bola yo'q. Lekin mana sizlarni nima deydi? Uncha-muncha o'g'il boladan qolmaydigan kasbingizlar bor, harakatingizlar, shijoatingizlar bor. Shuni o'zi menimcha yetarli, to'g'rimi? Albatta, bu uchun ularning onalariga alohida rahmatimizni, tashakkurimizni bildiramiz. Shunday hayot yo'llarimizda albatta, ustozimiz birinchi bo'lib onamiz hisoblanadi. Yaxshi, onangizga rahmat. Ota-onaga rahmat olib keladigan insonlar bo'lish hammaga nasib qilsin. Chehron, yana bir narsa, opa-singillarning ahl bo'lishi ham shu oilada mustahkamlik, o'ziga xos mana shu yutuqlarni erishishga sababchi bo'ladi. Oilada qanaqasizlar? Masalan, ish bilan bo'lib, tashvish bilan bo'lib, o'zi opa-singillar bir-birlar bilan suhbatlashib turasizlarmi? Yaqindan dardlashib degandek, bu taraflama qanaqa? Yoshlik davrlarimizni qumsiymiz, hammamiz oilalimiz, farzand tarbiyasi, uy yumushlari bilan bandmiz. Shunday bo'lsa-da, biz onajonimizni uyida hammamiz yig'ilib, dardlashib, suhbatlashishga, ko'rishishga vaqt topamiz va bir-birimizni sog'inib kelamiz. Yana bir qiziq savol e'tibor bergan bo'lsangiz, Chehrona, uzr. Nanozi deb nomlabdi-da o'zlarini, blogini shunaqa yuritar ekanlar Instagramda. Nanozi, nimaga aynan Nanozi ismingiz Shahnoza bo'lsa? Nanozi kukingni pulini xo'jayinim, turmush o'rtog'im tanlab berganlar. Ularni roziligi bilan shu Instagram tarmoqlarida blogimni yurg'izaman. Demak, nimaga aynan Nanozi deganlar, aytib beringchi. Ular meni o'sha sevishib yurgan paytimizda telefonlariga Nanozi deb saqlanib qo'yardilar. Shundan bir umr Nanozi bo'lib ketdi. Demak, Nanozi deb aytkalaydilar. Va ishingiz ham Nanozi deb. Ana. Keling, shu o'rinda bir savolda, turmush o'rtog'ingiz qanday, qaysi taomingizni sevib iste'mol qiladilar?
tumg'azani. Tushonka de yumshoq qilib pishiraman, juda ham yaxshi ko'rib iste'mol qiladilar. Qolgan hamma taomlarimni ham yaxshi ko'radilar, o'sha tumg'azan qilib bergin, oyisi deb turadilar. Shahnoz xon shuvrinda bir savolda, siz ham libos tanlayotganda, kiyimlar tanlayotganda Dilnozaxonda maslahat olib turasizmi? Opa, qaysi libosni bugun kiysam bo'ladi? Meni ham asli kasbim dizaynerlik bo'lgani uchun har doim biz bir-birimiz bilan maslahat qilib, bizni didimiz ham hattoki bir xil, masalan 10 ta kiyim qo'yib qo'ysangiz ham, ikkalamiz bor bittasini ushashimiz mumkin, chunki didimiz bir xil, juda ham o'xshash. Uch opa singilni ham. Singlingiz biroz boshqacharoq qilib. Singlim biroz uni stili boshqacharoq. Biz opam bilan bir xil didimiz desak ham adashmaymiz. Dilnozaxon, endi sizga shu savol. Ularni tanlagan liboslari sizga ham yoqadi demak? Ha, albatta, ikkalamiz birga tanlagan liboslarimiz har doim bir-birimizga yoqqan. Juda ham xursand bo'ldik. Bugun opa singillar bilan suhbatlashib, to'g'risi juda ham yayrayapman. Maza qilyapman. Va yana bir narsaga ahamiyat berishimiz kerak. Dilnozaxon, sizdan singillar maslahat so'rab turadimi? Yo'l-yo'riq kasb tanlashda, balki biron bir ishni boshlashda maslahat bo'lib turadimi opa singillar orasida? Ha, albatta, bir-birimiz bilan maslahatlashib. Janjalchi? Janjal qilishga vaqtimiz yo'q. Seni aytgandek, bizga motivatsiya berib turamiz. Seni aytgandek, turamiz. Sog'inishib kelamiz-da, chunki unaqa narsalar yo'q bizda. Ha, tushunarli. Sahnasoqan yig'ilishda kim ko'proq taom tayyorlaydi? Menimcha siz. Men o'zi cooking deb turamiz. Demak, ko'p taomlarni sizga tayyorlatish. Bu katta mas'uliyat. To'g'risida, ko'pchilikka ovqat pishirish katta mas'uliyat. Endi hozir Jahonni yeb ko'rmoqchimisizmi? Tatib ko'rishdan oldin men mana bu salatni retseptini so'raman. Vitaminchik deb nomlagan ekansiz. Salat vitaminchik, qizil karam, oq karam, sabzi hamda bodring i salat o'simlik yog'i bilan aralashtiramiz. Mana buni ham retseptini bilib oldik, hurmatli ajdodlar. Albatta, qovurilgan taomlar yonida salat vitaminchik bilan tortilish kerak. O'shanda hazm qilishimiz osonroq bo'ladi. Yaxshi. Opa singillar bilan yaxshi suhbat bo'lyapti. Hozir sizlarni kimlar ko'ryapti oilada? Tomosha qilayotganlar. Oilada hamma ko'rib kutib o'tirishibdi, hamda mana. Onangiz ham ko'ryapti. Obunachilarim ham ko'rishyapti. Onajonim albatta ko'ryapti. Sizlarmi? Zuhra. Zuhra opa. Rahmat deysiz mumkin onangizga. Marhamat. Qanaqa zo'r fursat. Onajonim, sizga kattakon rahmat bizaga bergan tarbiyangiz, bergan o'g'itlaringiz uchun kattakon rahmat. Yaxshi. Keyin sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Agar davom ettirsa, yig'lamang. Yo'q, yig'lamang, yig'lamang, yig'lamang. Albatta, sevinch yoshlari bo'lishi mumkin, lekin yig'lamang, Dilnoza opa. Men ham birinchi navbatda bizani oyoqqa qo'ygan, shunaqa yaxshi darajaga keltirgan onajonimga rahmat aytmoqchiman men ham. Umringiz uzoq bo'lsin, doim baxtimizga sog' bo'ling, yonimizda bor bo'ling. Sog'lig'ingiz biz uchun har doim birinchi o'rinda va oila a'zolarimga ham rahmat aytmoqchiman. Yonimda poddershka bo'lib turib, qo'llab-quvvatlashgani uchun. Avvalo sizlar ham onasizlar. Shu onangizga rahmat aytib, men xursand bo'ldimki, ismlarini kechirasiz yana bir qaytadan. Zuhra onajonimizga bir narsa aytmoqchimanki, farzandlaringiz qatorida ko'rib, men ham shu she'rimni qabul qilasiz degan umidamiz. Jamiki onalarimizga. Onajon, bu galgi yurak so'zimni senga bag'ishladim. Senga, azizam. Yo'q, yo'q, so'zim emas, balki o'zimni senga bag'ishladim. Senga, onajon. Sen meni yaratding. Rahmat onajon. Hadya qilding yorug' dunyoga. Yaratding. Yaratding qalbingdan bag'ishlading jon, ko'zimni to'ldirding nuru siyoga. Ba'zan men parvona, sen chiroq bo'lding. Sen chiroq bo'lganda bo'ldim parvona. Koysang yig'ladim, erkalasang kuldim. Shu zayil bag'ringda ulg'aydim ona. Onalarimizga olqishlar. Olqishlar Oxinjon sizga. Salomat bo'lsinlar. Sho'rinda. Onangizga rahmat, onalarimizga rahmat. Omon bo'lsinlar. Endi biz endi dasturxonni sabrsizlik bilan kutyapmiz. Efir vaqtimiz ham menimcha sekin-asta yakunlashyapti. Sekin tugatamiz. Mana shunday chiroyli, samimiy kayfiyatda yakunlaymiz. Sizlarga rahmat. Bor bo'ringlar. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Albatta. Ishingizga rivoj. Rahmat. Mehr oqibat. Siylay rahimga ko'z tegmasin. Endi Chexona gapiradi. Marhamat. Tanishganimdan juda ham xursand bo'ldim. Shahnozaxon, Dilnozaxon, sizdek qizlar jamiyatimizda ko'payaversin. Onalarimiz sog' bo'lishsin. Sizdek qizlarni tarbiyalagan onajoningizga men ham rahmatimni bildirmoqchiman. Albatta, yetkazib qo'ying, sog' bo'lsinlar. Va albatta, nima deymiz azizlar, bizga ajratilgan vaqt esa o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Bizni
Ko'rgan ko'zlaringiz dard ko'rmasin deymiz. Rumiy Jaloliddin Rumiy aytganlardek go'zal oila go'zal yashaydi. Demak, oilalarimiz chiroyli bo'lsin, hayotimiz ham chiroyli bo'lib boraveradi. To'ppa to'g'ri aytasizlar. Bugun juma kuni, juma muborak bo'lsin barchamizga. Mana shunday kunlarda yaqinlarni yo'qlash, ota-onamizni yo'qlash, bemorlarni yo'qlash kabi mana shunday oliy hislatlar bizda yanada jo'sh ursin. Borib yo'qlaylik. Shanba, yakshanba kungi dam olish kunlaringiz maroqli o'tsin. Oila davrasida o'tkazing, toza havoga chiqing, bog'larga boring. Tog'larga boring yana kerak bo'lsa, qor yog'di xudo xolasa. Umuman olganda madaniy hordiq chiqaring. Shanba yakshanba kunlari dam olish agar madaniy hordiq chiqarib, biz har tomonlama o'zimizni yaxshi dam olib, ruhimizni poklaydigan bo'lsak, menimcha keyingi haftaga kuchli tayyorgarlik bo'ladi. Biz energiya yig'amiz, kuch yig'amiz. Ha, teatrlarga borish ham esdan chiqmasin. Demak, salomat bo'ling, hayotingiz oydin bo'lsin. Omon bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'sh kelibsiz.